Бисмиллаҳир раҳманир раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Азиз биродарлар, толибилмлар, табобат ихлосмандлари, Имом Суйутий раҳимаҳуллоҳнинг Тиббун-Набавий китобларини аудиотаржима шарҳлашда давом этмоқдамиз. Бугун 2-декабр 2020-йил. Ўтган дарсда сановбар ҳақида сўзлагандик. Семена йили. Йил бу арча, яъни арчадошларга кирадиган пиния деб номланадиган яна дарахт, ўшани уруғи, бир яна унда уни яна бошқа номлари ҳам бор. Ўзимизни тилда кедр ёнғоғи ёки бошқа турлар деб тахмин қилсак ҳам, умумий олганда бу шу арчадошларга кирадиган уларнинг ўша дарахтларнинг уруғлари ҳақида суҳбатлашгандик. Бугунги дарсимизни, аудиотаржимамизни дод ҳарфидан бошлаймиз. Дзоъин қой, овца рус тилида. Имом Суйутий қой гўшти ички гўшига қараганда анча тўйимли, фойдали дедилар. У иссиқроқ ва хўлроқ, анча хўллиги юқорироқ. Бу мавзуда лаҳм, яъни гўш мавзусида бобида to'liqroq ma'lumot beraman inshaalloh deganlar va ko'p ma'lumotlarni bermaganlar berdi, shunchaki o'sha bobda berish uchun. Go'sh haqida, ayniqsa qo'y go'shti haqida qisqa bo'lsa-da shu yerda ba'zi ma'lumotlarni berishni lozim ko'rdik. Mana aytdikki, qo'y go'shti issiqlik va ho'llikdir. 1 yoshga to'lgan qo'yning go'shti yaxshiroq hisoblanadi. Go'sht yaxshi hazm qiladigan organizm uchun qon ko'paytirish xususiyatiga ega. Sovuq va mo'tadil mizojli kishilar, ayniqsa sovuq mintaqada yashovchilar, jismoniy tarbiya, sport bilan shug'ullanuvchilarga ancha yaxshi foyda beradi. Qo'y go'shti zehn va yodlash qobiliyatini kuchaytiradi. Qari bo'lgan, ozg'indan kelgan va ichki go'shtining zarari bor deyiladi. Ozg'in qo'yniki, qari qo'yniki demak zararliroq ekan. Qora qo'chqorning go'shti eng yaxshisi hisoblanadi. U yengil, shirin va foydali. Qo'y go'shti go'shtining eng afzal qismi o'sha suyaklarga yopishib turgan qismi. O'ng tomondagi qo'l oyoq sonlar go'shtlari chap tarafdagisiga qaraganda yengilroq deyilgan. Old tomondagisi o'sha qo'l suyaklari go'shtlari orqasi suyaklardagi go'shga qaraganda afzalroq. Bilamizki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha o'ng tomondagi suyaklardagi go'shlardan olib kelishni yaxshi ko'raganlar, bosh, qorin tomondan olma, ularda kasallik bor deganlar. Mana shu hadis ba'zi ma'lumotlarda keladi. Keyingi mavzuga o'tamiz. Shu yerda endi yana qisqa aytish kerak, tabobatda tabiblarimiz qo'y go'shtini, o'sha ayniqsa qo'zi go'shtini hil-hil pishganini ko'p bemorlarga qizdirish uchun, mizojini yaxshilab olish uchun, kasallikdan chiqarish uchun tavsiya qiladilar. O'sha sovuqlik, ho'llik oshib ketganda qo'y go'shtini, ayniqsa qo'zi go'shtini tavsiya qiladi. Ya'ni uni isitish uchun, biroz namlash uchun. Demak, mana shu ma'lumotlarni keltirib kifoyalanamiz. Keyingi mavzu bu Dzobb yashiritsa deb rus tiliga tarjima qilingan. O'zbek tiliga tarjima qilsak, bu kaltakesak bo'ladi. Lekin shu yerda boshdan aytib qo'yish kerakki, ba'zi hadislarda tarjimalarda kelganda aynan biz o'ylagan kaltakesak nazarda tutilgan deb keltirilgan. Ammo hadisshunoslar aytadiki, bu yerda biroz o'sha noto'g'ri tarjima qilish tufayli kelib chiqqan. Dzobb boshqa, kaltakesak boshqa deydi. Deyishadi, Dzobb bu halol, kaltakesakka o'xshasa-da, lekin halol hayvon hisoblanadi, kaltakesak esa harom qilingan deydi. Ayniqsa bizning mazhabda mana shu haromligi yana shunga o'xshagan bir ko'rganda insonni nima deydi, jirkanaydigan holatdagi hayvonlar ko'plari harom qilingan.
Endi buni o'ziga yarasha uslubi, dalillari bor mazhab jihatidan. Agar uni kaltakesak emas, dob degan so'z holatda qoldirsak, dobning go'shi issiq va quruq. U urug'ni faollashtiradi, ya'ni ko'paytiradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, dob bizning o'lkalarda, bizning xalqimizni ichida, ya'ni shu yurtlarda juda kam uchraydi. Shuning uchun men unga qiziqmayman, qiziqmaganman, dedilar. Xoliddan kelgan hadisda u kishi aytadilarki, biz uni tutib o'ldirib yedik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni bunda kuzatib turdilar. Ya'ni Rasululloh alayhi salom qarab turganlar, sahobalar o'sha dobni tutib, o'ldirib, iste'mol qilishgan. Rasululloh alayhi salom kuzatib turganlar degani shu ma'no kelib chiqyaptiki, men shunday talqin qilyapmanki, Rasululloh alayhi salom bunga e'tiroz bildirmaganlar. Ya'ni uni harom bu narsa deb aytmaganlar. Ushbu hadis Imom Buxoriy va Muslimlarda kelgan. Ibn Umar aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan dob haqida so'radik. U zot javob berdilarki, uni iste'mol qilmanglar, biroq shuningdek uni haromga chiqarmanglar, uni man etmanglar dedilar. Ushbu hadis ham bizga bir ko'p foydalarni beradi. Nazarimda bu yerda Rasululloh alayhi salom uni haromga chiqarmadilar va uni biroq uni yeyishdan qaytardilar. Demak, yeyishdan qaytarish bu har doim ham harom degani emas. Ya'ni shunday mahsulotlar bor ekanki, uni yeyishdan qaytarsalarda haromga ham chiqarmaslikni aytganlar. Bu tabobatda tabiblarga ham ancha asqotadi, chunki mana shu yerda odatda insonlar iste'mol qilmasligi mumkin, lekin tabobatda qo'llanilishi ma'lum bir kasalliklarda foyda berishi mumkin. Endi bu bir misol. Agar qat'iy Rasululloh alayhi salom qaytariq bilan birga bu harom desalar, unda tabiblarga ham yo'l qolmasdi. Ya'ni uni bir ishlatishga. Endi shunda ham shunday masalalar borki, insonning hayot-mamot masalasi turganda va uchta hoziq tabib bir mahsulotni shu bemorning og'ir ahvolidan chiqarilishiga boshqa chora yo'qligini aytsalar, shunda ushbu shubhali yo harom bo'lgan narsalar ham hattoki qo'llanilishi mumkin bo'ladi. Chunki shariatimizning maqsadi insonni shu aziz jonini aziz qilish, uni saqlab qolish. Agar o'lib ketaversin, lekin haromni yemasin desa, mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. O'zi shariat maqsadi shu insonni jonini aziz qilish edi. Endi bir narsani harom qilar ekan, u insonni o'lib ketishiga, o'sha haromni yemayman deb o'lib ketishiga yo'l qo'yib ham bermaydi shariat. Shuning uchun mana o'lim tiklar, hattoki cho'chqa go'sh bo'lsin, inson agar o'lim arafasiga kelgan bo'lsa va o'shini yeb ochligi ketguncha o'limdan saqlanish imkoniyati bo'lsa, uni yeyishi nafaqat joiz, balki vojib ham bo'ladi. Agar o'zini jonini asramasa, u bilib turib, demak, shunday qilsa, bundan so'roq qilinadi. Mana shunday. Endi shunday narsalar bor ekanki, o'rtada turgan, ya'ni harom deyishda yaktillik bilan harom emas, halol desak yaktillik bilan barchani bir halol degan ijtihodini ham topish qiyin bo'lsa, ixtiyor beriladi. Tabibga ham, bemorga ham. Eng yaxshisi, afzal tomoni olinadi. Va ushbu dob bobida qismida muallif Jobir radhiyallohu anhuning gaplarini keltiradilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dobga duch keldilar. Ya'ni ularga yo dobni taklif qildilar. O'shanda u kishi uni yemadi. Biroq u kishi
va Rasululloh alayhis solom uni yemadilar va aytdilarki men qo'rqamanki ushbu jonzotga aylangan inson bo'lib chiqishidan qo'rqaman buni deganlar. Rus tilidagi tarjimada so'zma-so'z va ma'no jihatidan ham shunaqa tarjima kelib chiqmoqda. Я опасаюсь, что это может быть человек, обернувшийся этим существом. Ushbu mahluqqa aylangan inson bo'lib chiqishidan qo'rqaman, deyaptilar. Endi buni biroz fikr yuritsak, nozik masalaga kelib taqalmoqdik. Ya'ni inson qanday qilib ushbu mahluq ko'rinishiga o'tgan bo'lishi mumkin? Deyish mumkin, so'zma-so'z agar to'g'ri ma'no olinsa. Qanday qilib inson boshqa mahluqqa aylanishi mumkin? Endi Alloh taolo hammasiga qodir. Ba'zi kofir xalqlarni Alloh taolo insonlarni maymun va to'ng'izga aylantirgani bor narsa Qur'oni Karimda kelgan. Endi bu yerda qanday qilib ushbu dobga aylanishi mumkin degan savol paydo bo'ladi. Bu hadisni manbasini, uning had sahih yoki zaif ekanligini va izohini qayerdadir ahli ilmdan, ahli hadislardan biron kishilar ma'lumot bersa, yana ham yaxshi bo'lardi. Keyingi darslarda buning javobini demak keltirgan bo'lardik. Bu masala hozircha ochiqligicha qoladi. Balki bu yerda noto'g'ri tarjima bo'lgandir. Yana bir ma'no borki, misol uchun insonning tabiati o'sha dobga aylanishidan qo'rqaman degan bir yana fikr bor. Tabiblarimizdan shunday fikr keldi buni muhokamasida. Ya'ni bilamizki, inson nimani iste'mol qilsa, uning o'sha iste'mol qilgan mahsulotga tabiati yaqinlashadi. Misol uchun cho'chqa iste'mol qiladigan insonlar, ya'ni g'ayridinlar tabiati ham mana shu cho'chqaga mos bo'lib qoladi. Dayuslikda, halol haromni farqlamaslikda va hokazo. Qo'y iste'mol qiladiganlar mu'minday, mu'minlar ko'pincha aytiladi, shu qo'yday yuvosh deydi. Shunga o'xshagan. Endi dobga o'xshash balki bordir. O'shani iste'mol qilishdi. Ammo to'g'ridan-to'g'ri ma'nosini olsak, bu yerda butunlay e'tiqodga biroz zid keladigan holatlar keladi. Ruhning ko'chishi yoki mana shu masalalar. Mayli, bunga biz chuqur kirishmaymiz. Shu joyda shu masalani qoldiramiz. Dob haqida keyingi mahsulotga o'tamiz. Bu doro, ya'ni yelin. Yelin bu xalqda emchagan deydi. Molning yelini vimya deb rus tilida aytiladi. Taomda shu yelinni, hayvon yelinini iste'mol qilish ayollarda sutini ko'payishiga sabab bo'lar ekan. Ya'ni sutim ko'paysin degan ayollar yelin iste'mol qilish tavsiya qilinadi desak, shu ma'nodan to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Keyingi mahsulot bu dori tikan. Rus tiliga tarjima qilinmayapti. Nahotki ular tarjimasini topolmagan bo'lsa. Tikanni rus tilida shipi deydi, например, shipi roz, atirgulni tikanlari degandek. Dori, ya'ni tikan achchiq, hidi sassiqroq o'simlik deyilyapti. Ha, demak, bu yerda shunchaki tikanning o'zi emas, balki shunday bir o'simlik ekan bu. Shunday bir o'simlikni turi ekan, tikanli o'simlik. U juda achchiq va sassiq desak, qo'lansa hidli deylik, o'simlik. Bizda yurtlarda unaqa o'simlik qaysiga to'g'ri kelar ekan, hozircha bilmadim. Balki bu haqda yana izlanib toparmiz. Tikan deganda ko'proq yantoq va boshqa tikanli o'simliklar hayolga keladi. Ammo bu yerda butunlay boshqa narsa, ayniqsa o'sha arab diyorlarida o'saydigan bir o'simliklarga xos bo'lsa kerak. Mana cho'llarda aylanib yuradigan tikanli o'simliklar qurg'oqchilikka moslashgan, shunga o'xshash bo'lsa kerak. Bu yerda davomida
Qur'oni Karimdan Allohning so'zlari keltirilgan 88-sura, ya'ni G'oshiya surasining 6-7 oyatlari Alloh taolo aytadiki, ularga tikandan boshqa taom yo'qdir. U na semirtirar, ya'ni semirtirmas va na ochlikni ketkazar. Ochlikni ya'ni ketkazmasdir. Demak, o'sha jahannamiylarga beriladigan taom tikan bo'ladi. Maxsus bir tikanki, uni boshqa nomi shibriq. Ya'ni bir shibriq navli nomli bir navi hisoblanadi tikanni. Bu yerda mana Tiббун-Набавийда Mujohid aytadi, dori bu shunday o'simlikki, o'sha o'simlikki shibriq u sutun bilan birdir. Ya'ni sutun degan yana bir demak nomli mahsulot, ya'ni o'simlik bor ekanki, o'sha shibriq sutun bitta narsa. Yana mana shu dori ham bitta narsa. Endi buni ham izlanib ko'rish kerak, shibriq nima ekanligini. O'tgan darsda biz shibriqqa o'xshagan bir naqani o'qigandik. Malocha yaqida u shabram shibrim yoki shubrum edi. Ibn Sinoda shubrum kelardi. U ham bir kuchli zaharli narsa edi. Ya'ni xiltlarni qo'zg'atib yuborib, oz miqdori ham o'limga olib kelishi mumkin bo'lgan demak narsa edi. Shibriq esa balki boshqadir, shubrum boshqa bo'lishi mumkin. Albatta, bular har xil narsalar bo'lsa kerak, lekin halicha topganimiz yo'q. Sutun nima, shibriq nima? Demak, bilganlar bizning botimizga murojaat qilib, yana yozib yuborsalar, yana ham yaxshi bo'ladi. Keyingi darslarda bularga yana izoh keltiramiz. Keyingi mahsulotimiz bu difta qurbaqa, lягушка. Ibn Sino aytadilar, taomga qurbaqa go'shtini iste'mol qilish tanani shishib ketishiga, uning rangining o'zgarishiga olib keladi, dedi. Bu butunlay toabat urug'ni yo'qotadi, ya'ni urug'ni quritib tashlaydi. Uni yo'q qiladiki, u boshqa tiklanmaydi. Shu sababdandir tabiblarimiz qurbaqa go'shtini qo'llashdan qaytganlar, dedi. Mana Ibn Sino ham demak, ungacha bo'lgan zamonda qurbaqa go'shtini tabobatda qo'llangan degan xulosa kelib chiqadi, ammo Ibn Sino aytayaptilarki, uning zarari ko'p. Insonni shishiga olib keladi, rangi o'zgaradi, urug'ini yo'qotadi va hokazo. Endi tabobatda nafaqat qurbaqa, ilon, toshbaqa bo'lsin, barcha jonzotlardan foydalanishgan va unda demak, ma'lum bir kasalliklarga ma'lum bir turi qaysi bir darajada foyda bergan. Shu jihatdan amaliyotda qo'llangan Ibn Sino, lekin uning ilmiy nuqtai nazardan zararlarini aytmoqda. Oldin ham aytganimizdek, tabiblar Rasululloh alayhissalomga taklif qilgan ekanlar. Mana davomida muallif aytadi, qurbaqani bir dorivor vosita sifatida. Shunda biroq Rasululloh alayhissalom ularni o'ldirmaslikka buyurdilar. Demak, bu yerda hozir ularga taklif qildilar deyishdan o'sha tabobatda shuni qo'llasak bo'ladimi? Yoki taklif qildilar deganda o'shani qo'llang degan ma'noda ularga aytishgan bo'lsa, Rasululloh alayhissalom ularni o'ldirmanglar degan javob berilyapti. Ularni qo'llamanglar degani yo'q. Tarjimada tarjima qilsak, ushbu iborani ularni o'ldirmanglar demoqdalar. Ya'ni foydasi bo'lsa bordir, lekin ularni o'ldirish bu tabiatdagi ma'lum bir zanjirni buzadi. Mana bilamizki, ba'zi o'lkalarda o'sha Xitoyga yaqin hududlarda qurbaqalarni Xitoyga sotishganliklari uchun o'sha joyda pashshalar, ya'ni chivinlar ko'payib ketgan. Chaqa degan qon so'raydigan chivinlar, chunki qurbaqalar ularni iste'mol qilardi, ular ko'payib ketdi, mana shu zanjir buziladi. Ya'ni demak, ularni butunlay qirib yuborish kerak emas degan bo'lishlari mumkin, ammo ularni qo'llamanglar degan so'z kelmayapti bu yerda. Balki boshqacha tarjima qilingandir. Asl manbaga ham qaraymiz inshaalloh. Ushbu hadis Abu Dovud va Nasoiylardan keltirilgan.
Abu Hurayradan esa bizga shunday hadis yetib kelganki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha makruh emas, toza bo'lmagan, balki bu yerda o'sha xabis degan so'z ishlatilgandir. O'sha bir ifloslik deylik, shunaqa bo'lgan dorivor vositalarni go'yo yashiritsam, podobnih yashiritsam degan bu yerda to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilsak, kaltakesak yoki balki o'sha dobni nazarda tutilgandir. Ya'ni dobga o'xshagan nopok bo'lgan dorivor vositalarni qo'llashdan qaytarardilar va unga o'xshash barcha narsalarni deganlar. Abu Dovuddan ham ushbu hadis kelgan deyilgan. Muallif Imom Suyuti rahimahulloh shu jumla bilan qurbaqa qismini yakunlaganlar. Bu ham bizga bir foydali kerakli ma'lumotlarni beradi. Ya'ni yuqorida aytildiki, Rasululloh alayhisalom ularni o'ldirishdan qaytardilar. Bir xulosa qilsak, ikkinchisi dobga o'xshagan, mayli kaltakesak bo'lganda ham va unga o'xshagan barcha narsalarni deyilmoqda. U xoh toshbaqa bo'lsin, xoh ilon bo'lsin, xoh tipratikan bo'lsin. Hammasi bir-biriga o'xshash. O'xshashligi nimada? Odatda vahshiylik bilan hayot kechiradiganlari bor ichida. Misol uchun tipratikan ham shunday, yo bo'lmasam ko'rinishdan insonning jirkanch hosil qiladigan. Kaltakesakni har kim ham ushlolmasa kerak, silab o'tirishga toqat yetmasa kerak. Insonni tabiati xush ko'rmaydigan narsalar. Suvaraklarni kim yaxshi ko'radi? Xuddi shunday. Bu narsalarni eshitgan zahoti insonda bir qandaydir tabiati yoqmaydigan, xush ko'rmaydigan bir his tuyg'u paydo bo'ladi. Bu narsalarni islomda bizning xususan mazhabimizda qaytariq bor. Lekin hammasida ham emas. Bilamizki, mana arab davlatlarida suvaraklarni iste'mol qilishadi. Endi hadis ham bor Rasululloh alayhisalomdanki, o'sha bizga ikkita o'limtik halol qilindi dedi. Bu baliq va chigirtka. Sarancha deb rus tilida kelgan. Bu sarancha chigirtkaning bir turi. Chunki chigirtka borki, uni rus tilida kuznechik deydi. U biroz damashniroq demoqchi edim, ya'ni bir tabiatda bo'ladigan oddiy kuznechik, ya'ni chigirtka tabiatda yana bor uni yovvoyi bir birozgina farqlari qanotida va boshqa joylarda farq qiladigan, tez ko'payib butun dalalarni yeb ketadigan bir balo shaklida kelgan, misol uchun Fir'avn qavmiga kelgan u saranja, o'sha chigirtkaning bir turi. Xullas, kalom aytmoqchi bo'lganim mana shu narsa iste'molda bor. O'tgan darslarda ham aytdik chigirtkani iste'mol qilish haqida. Bizning tabiatimiz biroz xush ko'rmasa-da, shaxsan o'zim ham chigirtkani tayyorlab berishsa yeyolmasam-da, lekin uni demak musulmonlarga harom qilinmagan, halol hisoblanadi. Ana shunga o'xshagan masalalar bor. Demak, bularni yaxshi bilib olishimiz kerak, lekin zaif hadislar tabobatda olinadi degan so'zni inobatga olsak va bemorning og'ir holatida o'sha maqosidi shariat maqsadi insonning jonini aziz qilgani, salomatlik nuqtai nazardan unga qo'llash mumkin bo'lgan holatlar bo'lsa, boshqa choralar bo'lmasa, bu narsani demak joizlikka aylanadi. Shu xulosalarni keltiramiz. Bugungi darsga shu bilan tugatamiz. Dod harfi tugadi, ta harfi, tabashir, bambukoviy rostki, tahal, selezyonka, taloq. Bularni keyingi darsda inshaalloh davom etamiz. Talx banandar ham bor ekan. Mauz ikkinchi nomi bananni arab tilida. Inshaalloh. Alloh taolo barchamizni ofiyatda qilsin, foydali ilm olib uni ziyoda qilishligimizni nasib aylasin. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, Alloh taolo o'zi mag'firat etsin. Yutuqlarimiz bo'lsa, Allohdan deb bilamiz.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.